Necim yani çakırıp gelim. Hanesi de yiyebilirsin. Onda icazetiniz bilen onun yanında yesem. Oturacağın gibi Feride. Karnım açmadı. Kola verse erdeki vakti duruşum gerek. Aş bolsun. Feride. Otur. Ayı. Avukat pişti. Ayı. Men Haliyem sizning qizing, Haliyem sizning qizingizman, ayı. Menden vazgeçmeng, iltimos. Qilgan mehnatimni bir pul qilding. Yuzimni yerga qaratding. Sendek farzandim bo'lmasa ham rozi edim. Yemeyman. Otamga ham shunisi ma'qul. Akang uyda birinchi marta kechki ovqat yeyapti. Necha haftadan beri shu kunni kutayotgandim. Uyga qaytsa doim birga ovqatlanamiz deb va'da berganman. Tur. Tur dedim. Ki. Otur. Yoqimli ishtaha. Ijozatingiz bilan ikki og'iz gapirmoqchiman. Bu yerga kirib kelgan kunimni hamon eslayman. Bag'ringizni ochib qarshi olgansiz. Sho'xligimga qaramagansiz ham. Haliyam shunaqasan.
Lekin endi yosh bola emasman. Meni yaxshi ko'rish juda qiyin masala edi. Lekin siz meni yaxshi ko'rishingizni his qildim. Juda yaxshi ko'rdingiz. Onamning qo'llari bilan yuzimni siladingiz. Otamning nigohlari bilan qaradingiz. Mening oilam bo'ldingiz. O'ksik bir yetim qizga umid berdingiz. Bundan keyin hayotim qanday kechadi? Nimalar bo'ladi bilmayman. Ammo mening bolaligim juda baxtli o'tdi. Endi ayting-chi, bugun nima qildingiz? Aytadigan gaplarim uchun avvaldan uzr so'rayman. Maqsadim birovni xafa qilish emas. Haddim sig'magan masalalarni gapirayotgan bo'lsam, ma'zur tutinglar. Siz bugun o'z qizingizni yetimga aylantirdingiz. Nega? Nima uchun? Ha. Nejmiya bugun katta xato qildi. Xo'sh, endichi? Bundan buyon u bizni Nejmiya emasmi? Sizning Nejmiyangiz emasmi? Kesal bo'lganida tong sahargacha yonidan ketmay o'tirganingiz Nejmiya. Endi yo'qmi? Eshitib hayratga tushgan. Hayratga tushgani sari ko'zlari katta-katta bo'lib ketadigan va shu tufayli unga gramofon olgan qizingiz shu Nejmiya emasmidi? Mana bunday qarar ekanman. Hozir o'xshatolmadim.